Assalomu alaykum. Mana shu gilamimiz 3,5 ga 5 razmerdagi gilam. Qalinliklari zo'r. Qalin sifatdagi gilam. Eng qalin gilamlardan. Bularimiz оптом narxlarda beramiz. 2 milliondan bo'ladi narxi. Kelsalaringiz, xohlasalaringiz telefon qilsalaringiz ham доставка qilib beramiz. Sifati zo'r, qalin gilam. Agar xohlasangiz, yana undan ko'ra arzonroq varianti bo'ladi. Bunisi так 3,5 ga 5 razmerdagi gilam 1,5 million bo'ladi bu. Bu ham qalin, sifati yaxshi gilam. Qalinliklari qalin mana. Sifatini ko'rsalaringiz ham bo'ladi. Gullari ham chiroyli. Oq gilamlardan серый oq aralashgan gilam. Har xil ranglari bor. Keyin bundan ham arzonroq variant xohlaydiganlarga, so'raydiganlarga bundan arzon variantlari ham bor. Arzoni mana bunaqa bo'ladi. Buni ham ko'rsatamiz. Mana bu variantdan bor. Bular metr kvadrati 50 mingdan qilib beramiz bularnikini. Bularni ham sifatlari yaxshi, Urgazni sifatli gilamlaridan. Ko'rishlaringiz mumkin. O'rtalarida high-tech, klassik aralashgan yaxshi gilamlardan. Metr kvadrati 50 mingdan bo'ladi bularniki. Hisoblab olaversalaringiz bo'ladi. 17,5 metr kvadrat bo'ladi 3,5 ga 5 razmerdagisi. Keyin mana bu variantlardan ham bor. Bular polyesterdan to'qilgan bo'ladi. Sifati yumshoq, Turkiya gilamlari bilan birga bir ishlangan. Ajoyib gilamlardan bo'ladi. Mana buni tagida ham bor. Shu gilamdan bo'ladi. Shunaqa sifatdagi gilam, xohlagan razmerdagisidan bo'ladi bularni. Sifati yaxshi, sifati zo'r bo'ladi. Metr kvadratini 150 dan qilib beramiz bularnikini. Qalin. Qalinligi qalin. Metr kvadratini 150 dan qilib beramiz. Surxondaryo bo'ylab dostavka qilib beramiz. Xohlagan razmerdagisidan topib beramiz. Kelsalaringiz chiroyli-chiroyli narxlarda qilib beramiz. Metrajniy kavralanlar so'raganlarga ham kavralanlarimiz ham bor. Mana bulardan bor. Kavralan bu variantlardan bor, mana bu variantlardan bor. Tak. Mana bunaqa variantlardan bor. Bulardan bor. Har xil variantlardan bor. Daroshkalik so'raganlarga daroshkaliklar ham bor. Daroshkaliklarimiz 45 mingdan boshlanadi. 45 mingdan boshlanadi. 500 ming, 550 minggacha bor. Har xil variantlari bor. Kelishtirib beramiz hammasini.